yok. Prezidentim ben. Senat reisim Tayyip Kemal'im neden? Kamçı karşı köşe getirdik Akimal Burhanov'dan. Cemaatçilik Kengeşi'den. Prezident Administrasyası'dan. Boş vazir Abdülhamid Nigmatovich'ten. Boş prokuror. Ben içki işler vazirinden. Barça barçasından yordam sorayım. Eğer şu iş yok ne diyen olsa. Özbekistan'da söz erkinliği. Yok prezidentim. Yol degani bu. Öldürüp ket oruç degani bu. Bu uje bespredel bu. Boşka dersemez. Hukumatlı güzel toçiler. Hazır cüdeyen kapa bulup gittim. Kümüz 15 sekundlik, 15 saniyelik bir video çıkarttı. Beni bakır etken, telefonumu bir de bakır etken, konumu okuturken Halat dayısının. Bakırıp özümü bozulum etken Halat dayısının. Ben on geçe yakışık yapırıp, keltaydı yiyip, kolumdan telefonumu tortırıp, yerge uğrulup, tepilip, bu yanımdaki oranından turup, keyin men o'sha narsani mana telefonimda ahvoli, mana telefonimda ahvoli. Ot ke telefonimda mana qa. Ot ke mana qa telefonimda deb baqirgan bilaman. Men ayol kishiman. O'zimga 3ta keladigan erkak meni urib, dabdalani chiqarib, yerga yotqizib, tepib anaqa qilgandan keyin men qanday himoyalanaman? Men baqirib himoyalanaman. Nima qilasizlar kunizdagi kallalaringizni sal ishlatinglar. Ko'ringlar o'sha videoni. Qon oqi bo'lgan uji. Men uji yetani kaltagimni yeb olganimdan keyingisini ular tomon bergan narsani chiqaryapsizlarmi? Endi iltimos men bergan tomonni ham chiqaringlar. Bu narsagacha bo'lgan meni suhbatim, ularga tushuntirishlarim, kaltagi shunday urganda qo'limda telefonim tushib ketgan paytgacha bo'lganda ham chiqaringlar bir ko'raylik, xolislik bo'ladimi yo'qmi? 1.5 ming dollar turadi bu telefon. iPhone Pro Max 12 iPhone Pro Max Dual Gold. Hamma yo'g'i bilan ichidagi ma'lumoti 10 ming dollar turadi kerak bo'lsa. Nima deyapsizlar sizlar? So'rayman-da men mulkimni. Nima deb turishim kerak edi? Voy kechirasizlar. Oyoqlaring ketimga tegib ketibdi. Mushlaring ko'zimga tegib ketibdi. Ming bor uzr. Kechirasizlar deb ketishim kerakmidi? Siz meni o'rnimda bo'lganingizda nima qilardingiz? Siz erkak bo'lib urardingiz uni. Men uralmadim. Kuchim yetmadi meni. 4ta erkakka o'shatdi. Nimaga una qilib kompromat chiqarasizlar? Nimaga men una qilib yomonlik qilishga urinyapsizlar? Endi sizlarga nisbatan ham tuhmat qilayotganligi uchun, tuhmat qilayotganlarga sherik bo'layotganliklar uchun sizlarga nisbatan ham Ichki ishlar vazirligidan, Bosh prokuraturadan, Prezident administratsiyasidan, Sherzod Asadovlar, hamma AOKdan, Korrupsiyaga qarshi kurash agentligidan Saida Mirziyoyevadan kerak bo'lsa, Feruzaman deb chiqdingiz. Fotimaman deb meni ham qo'llanglar. Meni shunaqa qilganlar uchun javob berilsin. O'ldirmoqchi bo'lganlar uchun javob berilsin. Nimaga meni unaqa qilib kompromat qilib, hamma yo'g'im nima qilishyapti? Meni hozir videomni qo'yaman. Shu chiroyli gapirib kirib tushuntirayotganimda urgungacha bo'lgan, urgandan keyingigacha bo'lgan holatni qo'yaman. Undan keyin o'zim men o'zimi meni o'rnimda bo'lganingizda qo'lingizda pichoq bo'lsangiz tiqib olardingiz. Men ham tiqib olardim agar. Lekin men uni qila olmadim. Kuchim yetmadi. Baqirdim shuning uchun. O'ylanglar sal. Blogerlar, jurnalistlar, iltimos birlashinglar. Bularni niyati bizni bitta sindirish bo'lyapti. Bitta yo'q qilish bo'lyapti. Menga prezidentim vakolat bergan. Men blogerlarning orqasida turibman degan. So'z erkinligini beraman degan. Ular meni joylardagi vakillarim degan. Men prezidentimdir. Qaror va farmonlarini ijrosini ta'minlashini nazorat qilaman. Chunki menga prezidentim ishonch bildirdi. Nimaga endi men sun'iy ravishdagi qarzdorliklar, fermerlarni tiqib olishlar, yerlarini noqonuniy olib qo'yishlar. Hammasini bilsanda jim turishim kerak. Nimaga? Endi hurmatli Ulug'nor tuman hokimi, hurmatli Ulug'nor tuman ichki ishlar boshqarmasi, hurmatli Ulug'nor tuman prokurori, hurmatli Ulug'nor tuman elektr tarmoqlari, hurmatli Ulug'nor tuman fermerlar kengashi, hurmatli Ulug'nor tuman agropromi tayyor turinglar. Har kuni bittadan qonun buzilish holatlarini faktlari bilan yoritib boraman. Fuqarolarni murojaatlar
to'g'risidagi qonunni qanchasini ijrosini qanday ijrosini ta'minlayotganlaringni ko'rsatib faktlari bilan video, audio, foto kerak bo'lsa sizlarni yozma tarzda bergan faktlaring bilan dalillaring bilan keltirib boraman endi. O'ldirmoqchi bo'ldilaringmi? Kechirasizlar. Jon olish sizlarga emas. Jon olish Allohga. Umrim bor. Xudo xolsa 100 ga kiraman. Lekin senda qalardi. Hammani yeyman. Kunuz, ko'zingizni oching. Siz ham jurnalistsiz. Bir kun emas, bir kun menga o'xshab farzandingiz jurnalist yo bloger bo'lganda ko'chada shunaqa ifloslar o'zini qilayotgan ishini yopish uchun harakat qilayotganda shu kaltay deganda ilohim tortdi men tortgan zotni. Boshqa gapim yo'q. Prezidentimdan senat raisim tanishlar kamalimdan korrupsiyaga qarshi kurash agentligi Akmal Burxonovdan jamoatchilik kengashidan prezident administratsiyasidan bosh vazir Abdulla Nig'matovichdan bosh prokuror ichki ishlar vaziridan barchasidan yordam so'rayman. Agar shu ish yopiladigan bo'lsa, O'zbekistonda so'z erkinligi yo'q prezidentim. Yo'q degani bu. O'ldirib ketish degani bu. Bu o'zi bespredel bu. Boshqa narsa emas. Men oxirigacha bitta ular jinoyatini ochib boraman. Iltimos blogerlar, men bilan bo'lsanglar kelinglar, sizlar ham yoritib boringlar. Faktlar bilan agar faktlar bilan bermasam, foto, video, audio, masalan, yozma tarzdagi faktlar bilan bermasam, men sudga berishga roziman. Bitta jinoyatlarni ko'rsatib beraman. Fuqarolarning murojaatlari to'g'risidagi qonunlarni qanday ijrosini ta'minlayotganini, ulug'larda qanday ishlar bo'layotganini ko'rib qo'yishsin. Kesim komissiyasi, maxsus komissiya tuzilsin. Nima bu? Xohlaganini xohlagan ish qilib ketaveradimi? Qonim oqib turibdi. Men ayda baqiramanda. Nima qilay? O'zi attan qilib turibman. Bir narsa bilan solishim kerak ekan, o'zimni himoya qilish uchun. Ilojim bo'lmadi. Kuchim yetmadi. Tushunsanglar hammang meni. Rahmat, sog' bo'ling.